qiymatni so'mda ulda ko'rmang. O'sha narsangizni sotib olayotgan narsangizning qiymatida. Misol uchun do'konga bordingiz va o'zingizga ko'ylak sotib olyapsiz. Bilingki, shu ko'ylakni juda yoqdi o'sha ko'ylak. Qiymati va narxini olib tashlangda, bu men uchun. Alloh berdi menga. Ya'ni menga pul berdi. Bu mening nasibam. Menga rizq berdiki, men o'zimni yaxshi ko'rishim uchun va mana shu ko'ylakni menga ravo ko'rdi va men bundan xursandman. Alloh senga rahmat. Mana shunaqa chiroyli ko'ylakni menga ravo ko'rganing uchun rahmat. To'lagan pulingiz emas, chunki to'lagan pulingiz ham undan. Agar u istadiki, sizni shu pul bor bugun. Shuning uchun har kuni yo'lingizda ketyapsiz, boshqa joyda nimadir sodir bo'lyapti, nimadir men uchun bo'lyapti. Men uchun chiroylisi, men uchun eng yaxshisi bo'lyapti deb o'zingizga mana shu men uchun deyishni o'rganing.